Hammaga assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan dizayn mavzusi haqida gaplashamiz. Demak, siz hozirgacha strategiya, raqobatchilar tahlili, maqsadli auditoriyangizni bilib oldingiz va content reja tuzdingiz. Content reja bo'yicha esa dizayn tuzish kerak. Bugun shu mavzuni biz video darsligimizda gaplashib o'tamiz. Videoni boshlashdan oldin Telegram guruhimizga qo'shilishni va YouTube kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Agar videomiz sizga yoqayotgan bo'lsa, do'stlaringizga ulashing. Qani boshladik. Ketdi, teaser ketdi. Dizayn bu muhimmi? Instagram ijtimoiy tarmoqning asosiy o'zagini rasmlar tashkil qiladi. Shunday ekan, siz qiladigan dizayn juda muhim sanaladi. Va boshqa platformalar mavjud. Aytaylik, Facebook va Telegram. Bu platformalarda esa rasmdan ko'ra matn yaxshiroq ahamiyatga ega. Lekin bugun videoroliklar haqida ham gaplashib o'tamiz. Videorolik nima uchun? Bu albatta TikTok va YouTube platformalari uchun. Videoroliklar qanday bo'lishi kerak? Ushbu darsda bilib olamiz. Dizayn qanday bo'lishi kerak? Birinchi navbatda har bir dizayn estetik jihatdan chiroyli bo'lishi kerak. Yaxshi dizayn qanday bo'lishi kerak? Albatta, birinchi navbatda estetik jihatdan chiroyli. Ikkinchi navbatda esa sotuvga ijobiy ta'sir ko'rsatadigan. Va albatta, yaxshi dizayn kreativ ham bo'lishi kerak. Ya'ni e'tiborni jalb qilishi lozim. Ko'rib turganingizdek, bir vaqtning o'zida 3ta parametrni ushlasangiz, albatta, sizning dizayningiz yaxshi chiqadi. Quyida sizga hozirgi kundagi eng trenddagi dizaynga misollar keltirib o'tamiz. Birinchi navbatda minimalizm. Minimalizm bu nima? Rasmlarimizda, postlarimizda bor e'tibor mahsulotga qaratiladi yoki berilayotgan asosiy g'oyaga, asosiy fikrga qaratiladi. Shunday ekan, siz quyida minimalizmga misollar ko'rishingiz mumkin. Ikkinchisi makro reja va foto uslub. Bu qanday uslub deysizmi? Albatta, har bir mahsulotni yaqindan agar siz rasmga oladigan bo'lsangiz, bu makro reja sanaladi. Bu narsa kafe va restoranlarda, ovqatlanish shoxobchalarida sizga juda asqotadi. Sababi ishtaha ochadigan kontentni yaqindan, juda yaqindan rasmga olsangiz, albatta, ko'rayotgan insonga bu juda yoqimli hisoblanadi va sizning sotish ehtimolingiz ancha balandroq. Quyida bizning loyihalarimizda makro reja va foto uslubni qanday ko'rsatishimizni sizga ko'rsatib beramiz. Keyingi dizayndagi trendlar bu bir xil usuldagi juda katta rasmlar hisoblanadi. Ya'ni bu yerda mahsulotning o'ziga bor e'tibor qaratiladi va faqatgina o'sha mahsulotni o'zi ko'rsatiladi. Mahsulot juda katta va qolgan mavzularda matnlar juda kichkina hisoblanadi. Shunday ekan, bunda mijozning e'tibori faqatgina mahsulotga qaratiladi. Siz sotishingiz yoki bo'lmasam mijozning e'tiborini jalb qilib olishingiz mumkin. Undan keyingi kontent esa bu oddiy hisoblanadi, ya'ni memlar va oddiy dizayndan foydalanish. Hozirgi kunda insonlar tobora ijtimoiy tarmoqlarda o'tirishdan zerikib bormoqda. Ularni qanday qiziqtirish mumkin? Albatta, chiroyli memlar va hazillar orqali. Mem so'zining ma'nosini bilmoqchi bo'lsangiz, albatta, biz taqdim etgan lug'atni yodlashingiz zarur. Hozirgi kunda ushbu turdagi dizaynlar ham trendda hisoblanadi. Xo'sh, siz dizayn darsida dizayn turlari qanday bo'lishini bilib oldingiz, lekin ularni qanday tayyorlash haqida ma'lumotga egamisiz? Siz SMM menejersiz. Unutmang, siz dizayner emassiz. Dizaynni o'rganish uchun juda ko'p vaqt talab qilinadi. Lekin SMM menejerda shunday imkoniyat borki, dizaynlar bilan birga ishlash mumkin. Lekin u dizaynerning qaysi programmada, ya'ni qaysi ilovada faoliyat yuritishini siz aniq bilishingiz kerak. Quyida sizga 4ta asosiy ilovalarni sanab o'tamiz. Birinchisi Adobe Photoshop. Photoshopda juda ko'p SMM dizaynlari yaratiladi va hamma postlar, deyarli 90% postlar Adobe Photoshop orqali qilinadi. Keyingi ilova bu Corel Draw. Corel Draw'da siz tashqi reklama materiallarini tayyorlashingiz mumkin. Nega bularni bilishim kerak deb o'ylayapsizmi? Tasavvur qiling, siz dizayner bilan ishlayapsiz. Dizayner sizga "Men faqat Photoshopni bilaman" dedi. Lekin siz undan
flyer çıkarıp ver, banner çıkarıp ver deyip soru almayasınız. Şunun için başta kelişuvga erişayotken de siz dizaynerden qanday ilovalar bilishini so'rashingiz kerak. Adobe After Effects bu nima? Ko'proq motion grafika yoki masalan video roliklar bilan ishlash uchun ilova hisoblanadi. Bu ilovada siz ajoyib motion grafikani yaratishingiz mumkin. Yana oddiy misol, siz dizaynerga "Aka, motion qilaylik" desiz, u "Ukam, yo'q, men Adobe After Effects bilmayman" deydigan bo'lsa, boshida bu narsani kelishib olish kerak edi. Undan keyingi ilova esa bu Illustrator. Adobe Illustrator unda ko'proq rasmlar, fotosuratlar qo'lda chiziladi va bu ko'proq branding sohasi uchun juda foydali sanaladi. Aka, hammasini tushuntirdingiz, lekin men Adobe Photoshop yoki bo'lmasam After Effects'ni bilmayman deyishingiz mumkin, lekin bu bahona bo'la olmaydi. Siz loyihalarni boshqarish uchun Canva ilovasini bilishingizni o'zi yetadi. Bu ilovada siz turlicha rasmlar yoki bo'lmasam animatsiyalarni topishingiz va o'zingiz xohlagandek ularni o'zgartirishingiz mumkin. Bu bepul ilova sanaladi, shuning uchun kirib turib foydalaning. Siz bilib oldingiz qanday ilovalarda ishlash kerak va qanday dizayn konsepsiyalari yaxshi. Endi esa keling rasm yaratish qoidalari haqida gaplashamiz. Siz Instagramda post yaratayotganingizda bir necha qoidalarga amal qilishingiz kerak. Birinchisi, bu yagona uslub. Ya'ni sizning dizayningiz brendingga xos bo'lgan holatda yagona uslubda yaratilishi kerak. Sizning brendingizda ko'k, oq, sariq ranglar ishlatildimi? Demak, siz faqat Instagram postlaringizda ko'k, oq va sariq ranglarni ishlatishingiz tavsiya etiladi. Boshqa ranglarni ishlatadigan bo'lsangiz, nima bo'ladi bilasizmi? Archa bayroq. Keyingi narsa, matn. Instagram postlarida juda ko'p insonlar rasmlarning o'ziga juda ko'p ma'lumot yozishadi. Bu kerakmi? Aslo yo'q. Nimaga? Chunki matn minimal darajada bo'lishi kerak va asosiy mahsulotni ochib berishi kerak. Quyida matnlarni zo'r ishlatilgan postlarga misol keltirishimiz mumkin. Aytgandek, siz unutmang, matn maksimal darajada ikkita qatordan tashkil topishi lozim. Keyingi qoida bu kontrast. Siz bir-biriga to'g'ri bo'lgan ranglarni ishlatishingiz kerak. Misol uchun qizilga oq. Agar siz qizil rangga pushti rangni ishlatib qo'yib turib, matnda yozadigan bo'lsangiz, auditoriya umuman sizning postingizni ko'rmaydi. Yoki bo'lmasam, qora rangga och kulli rangda yozadigan bo'lsangiz, ko'rinmaydi. Lekin qoraga oq rangda yoki bo'lmasam qizilga oq rangda post yozadigan bo'lsangiz, ajoyib tarzda siz auditoriyaga ma'lumot berishingiz mumkin. Oxirgi qoida bu ma'lumotlarning rasmdagi joylashuvi hisoblanadi. Oddiy bir misol keltiramiz. Bu yerda chiqdi. Avvalambor siz ushbu matnni o'qiysiz. Undan keyin esa uning pastidagi, undan keyin esa eng pastidagi va yuqoridagi matnni o'qiysiz. Bu juda ham oddiy. Sababi inson ongi shunchalik tuzilganki, avvalambor biz juda katta matnlarga, keyinchalik undan kichikroq va albatta eng kichkina matnga oxirida e'tibor qaratamiz. Shunday ekan, siz bu qoidalarni ishlating. Darsimiz so'ngida nima deyishimiz mumkin? Siz dizayn haqida kichik bir ma'lumotga ega bo'ldingiz va dizayn qanday bo'lish kerakligi haqida ma'lumotlarni oldingiz. Lekin chuqurroq o'rganishni istasangiz, sizga Space Academy'ning SMM Foundation kurslarini tavsiya etamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Video ostida izohlarda o'z fikringizni qoldirishni unutmang.